Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sayfiddinov, Toshkent shahar yo'l patrul xizmati katta inspektori. Sog'lig'i salomatligingiz yaxshimi, hurmatli haydovchi? Tuzimsiz. Kech bo'lganda bezovta qildik. Rahmat. Siz bilan bo'lib o'tgan suhbatimiz bu dekabr orqali tasvirga olinmoqda. Xo'p. To'xtatish sababi tunni qorong'u vaqtida yaqin chiroqlardan foydalanmay harakatlangan to'xtatildi. Marhamat qilib hujjatlaringizni taqdim qilsangiz, hurmatli haydovchi. O'zingiz shaxsiy tasdiqlangan hujjatnomangizni ko'rsam bo'ladimi yoki hujjat? Albatta. Sayfiddinov, Sharofiddin Hoji, Najmiddinov. Intinam. Okey, maskingizni, maylimi, bitta maskingizni yechsangiz, mana bitta bilinmayapti-da. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Tushirganman? Ha. Dislokatsiya bormi, okey? Bor. Marhamat. Tanishingiz mumkin, dislokatsiyadan ko'chirma. Zolibek tumani 4-chi sektor 1 va 5-chi hududlar xotirasi. Mana o'ki. Nima deb e'tirozlaringiz bor, yana hurmatli haydovchi? Okajon, azgina shoshib ketdim. Mana balisadan ketdim, shuning dori qidirib yuruvdim. Hozir yo'lga chiqdim, esimdan chiqib qoldi. Taqdim qilsangiz hujjatlaringiz, hurmatli haydovchi. Nima hujjat beray, o'ki? Me'yoriy hujjatlaringiz, avtomobil vositasini qayd etish guvohnomangiz, majburiy sug'urta polisingiz, haydovchilik guvohnomangiz. Agarda ishonch qog'ozi orqali foydalanib boshqarsangiz, ishonch qog'ozi. Qonuniy dislokatsiya bo'yicha Mirzo Ulug'bek Shahrobod chorrahasida xizmat oboramiz, hurmatli haydovchi. Va unga qarshiligimi dislokatsiyalaringiz to'g'rigan emas. Hurmatli Sardorga Baxtiyorovich, sizga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksida 128-chi moddasi o'rnatilgan tartibda elektron ma'muriy bayonot rasmiylashtirib beramiz. Agarda fikr mulohazalaringiz bo'lsa, marhamat bildirishingiz mumkin. Okajon, zarurat bo'lganida shoshib chiqdim. Hozir yoqib olamiz chiroqni. Esdan chiqib qoldi yoki yoddan chiqib qoldi. Yoqib qo'yamiz bir safar ogohlantirish qilib mana qilib beringlar oke. Bir safarlarning oxiri bormi okajonim? Bir safar. Endi okajon, men to'xtatsangan bir safar. Mana birinchi marta buzarligan bir safar. Birinchi marta to'xtatdingiz oke. Mayli, keyin safar shu sizga dars bo'ladi. Zero shu yo'l transport hodisalarini oldini olgan bo'lsangiz. Yo'q, mayli, uni tushundim. Oke, prosta yaqin o'rta chiroqlidan kech bo'lganda foydalanishni esdan chiqarmaysiz. Shoshib turganligim uchun oke, anu majburiyat yuzasidan so'rang, odamgarchilik yuzasidan so'rayapman-da. Prosta bir safarimda ogohlantirish bersangiz bo'ladi. Rostdan men bitta akusherkadan chiqib kelganman-da, banisadan. Akusherkadan chiqib kelib, zaruratlikdan dori qidirib shoshib chiqib ketuvdim. O'shaning uchun oke, bir safar amunitsiya qilib bering endi, komandir. Vadim Sardor aka, akusher-ginekologiyada oila a'zolaringiz yotishibdimi? Ha, shu oila a'zolarimiz yotibdi aka, o'shanga ozgina dori kerak bo'lib qoluvdi. O'shanga ekstrinni hozir shoshib bir dori qidirib chiqqan edi. Yotdan ko'tarildi aka, yoqib qo'yamiz, boshqa qaytarilmaydi, xudo xolasi yo'q qolamiz chiroqlarimizdan. O'zi ko'rinishingizdan stress holatdaligingiz ko'rinmayapti, ko'zlaringiz. Ha, ozgina shoshib panaq qolman aka. Sardor aka, bizlarning maqsadimiz sizga jarima solishma ichki ishlar organlari, yo'l patrul xizmati xodimlarining maqsadi birinchi o'rinda ko'pchilik haydovchilar o'ylaydi, jarimaga solish, protokol yozish, bayonnoma yozish. Mana siz aytyapsiz, o'zingiz sharoitingizdan kelib chiqib, bo'yotgan holatda aytyapsiz. Biz ham insonmiz, degan ichki ishlar organlari qonunchiligida ichki ishlar organlarida kechirish, ogohlantirish. Ha, uni e'tirozim yo'q narsaga. Ha, kechirish, ogohlantirish degan anaqa yo'q bizda, lekin hurmatli haydovchi. Lekin e'tirozim yo'q. Oila a'zolaringiz, masalan, ayolingiz yoki onangiz yotgan bo'lishlari mumkin. Shunaqa, o'ke, shunaqa. Sizga iqror bo'lgan bo'lsangiz, sizni bir marta insoniylik tomonidan kechirish mumkin. Rahmat. Kezabab, zero shu paralidan foydalanmay kelyapsiz, kezabab yo'l harakatiga. Boshqa qaytarilmaydi, o'ke, boshqa unaqa loqaytlik qilmaymiz. Boragan kun unaqa yaxshi gaishni qilaman, o'ke. Ay, bizga iqror bo'lib rahmat. Olgan bo'lsangiz, bizdan xursandmiz. Rahmat. Sog' bo'ling, aka. Rahmat, o'kajon. Rahmat, do'stlar. Xo'p, charchamanglar. Xo'p.